hududida yangi loyiha. Oilaga kimga qanday nima kerak? Deputatlar faoliyatiga nazar va undagi asl haqiqatlar bilan tanishtiramiz. Bo'lsa, savobatingizni yozamanda. Siz deputatingizni taniysizmi? Shavvoz ekanmi? Chinoz tumani 14-chi saylov okrugi. Gaplashib o'tirganimizda bir-birimiz bilan fikr almashamiz. Deputat o'z hududida nimalar bilan band? Tanishamiz, kuzatamiz. Bizni kuting, biz bilan qoling. Bu okrugda deputatimiz Shavvoz Nizomiddinov.